Hammaga assalomu alaykum. Avvalgi videolarda va'da qilingandek, ertagi valam bo'lgan ko'ylagimizni tikilishini o'rganishni boshlaymiz. Buning uchun eng avval yengimizni orqasida choki bor bo'lib bichilgan desizda bo'lsa, shu choklarni ulab olamiz. Navbat ko'ylagimiz oldidagi qismiga. Oldida bilsangiz, agar obmanka qilib tugma qo'yiladigan joyga 2 sm tashlab ketgandim. Lekin orqa tarafidan chizilgandi. Endi shu 2 sm'ni ko'ylagimizning oldi tarafiga mel bilan chizib olib, xuddi shu chiziq bo'yicha to'g'rilab chizib chiqishimiz kerak bo'ladi. Shu chiziqdan tikishimizga ham to'g'ri keladi. Tikkanimizda xuddi tugma qo'yiladigan joy hosil bo'ladi. Buni hozir tikib ko'rsatib beraman. Mana tikib chiqdik. Tikkanimiz mana shunday holatga keldi. Xuddi tugma qo'yiladigan joy hosil bo'ldi. Endi ko'ylagimiz vetchkalarini tikib olamiz. Mana vetchkadan ikkiga bukilib, mayda chok bilan chiroyli qilib tikishimiz kerak. Endi navbat ko'ylagimizni orqadagi o'rtadagi chokini tikishga. Buni ham 1-1,5 sm kenglikda qo'yib tikib olamiz. Mana ko'ylagimiz orqasi ham tayyor. Endi tikkan choklarimizni tuyuq qilib chiqamiz. Mana bu tugmaga deb tashlangan joyimizni ayollarning tugmasi qaysi tarafga qadasa o'sha tarafga yotqizib dazmol qilamiz. Vetchkalarimizni ham chiroyli qilib dazmollaymiz. Vetchkalarimizni pastga qaratib dazmol qildim.
orqani o'rta chokini xohlasangiz yorib, ikkiga yorib dazmol qilishingiz mumkin, xohlasangiz bir tarafga yotqizib dazmol qilishingiz mumkin. Lekin meni materialim juda ham bo'ysunuvchan material ekan. Ikkiga yorib dazmol qilsam juda chiroyli chiqdi. Xuddi shunday qilib yenglarimizni ham choklarni yorib dazmollab olamiz. Chunki kromkasi bor joyiga to'g'ri kelgan, overlock qilmadim. Shunda ham chiroyli chiqdi. Endi yengimizni pastki qismini 1,5 cm qilib buklab tikib chiqamiz. Navbatdagi ishimiz ko'ylagimizni valanlarini bir-biriga yopishtirib olish. Uzun valanni ichkarisiga kalta valanni qo'ydim, chunki ko'rgan bo'lsangiz, ikki etaj kaltasi ustida turish kerak. Har joylaridan ignacha bilan qotirib tayyorlab qo'ydim. Ko'ylagimizni tepadagi qismi tayyor bo'lganda bemalol ulab tikib ketishimiz mumkin. Endi ishimiz ko'ylagimiz yelkalarini ulab olish. Mana oldini teskari tarafiga qilib, orqa tarafimizni ustiga qo'yib, yelkalarimizni mustahkam qilib mayda chok bilan tikamiz. Materialim juda ham cho'ziluvchan bo'lganligi uchun aytilgan razmerga 1 cm'dan qo'shib tayyorlab olgandim. Chokqapiga yana ham kattaroq bo'ldi, ozgina olib tashlashimga to'g'ri keldi. Mana vetichkalardan keyin oldi tarafimizning qo'ltig'i kichkina bo'lib qoladi odatda. Xuddi shu qo'ltig'ini orqasi bilan teng qilib, mana shunday qilib kesib olib tashlaymiz. Mana yelkalaridan ham oshiqcha joylarni olib tashlaymiz. Razmerimizga to'g'ri kelmagan razmerimizga nisbatan oshiqcha joylarini. Endi navbat yengimizni qo'yib tikib olishga. Buning uchun mana yengimizni orqasida choki bor joyi ko'ylagimiz oldi tarafiga to'g'ri kelib qolmasligi kerak. Mana shunday qilib qo'ysak to'g'ri bo'lar ekan. O'rtadagi choki yelkamizni o'rtadagi choki belgimizga to'g'ri kelish kerak, yengda o'rtadagi belgisiga. Oldki tarafdan biroz olib tashladim, chunki yengimizni oldi tarafdan shuni olib tashlamasak, yelkamizni oldida yengimiz xunuk ko'rinib, to'planib ko'rinib qolishi mumkin. Tikib chiqamiz.
Mana yengimiz tikilganda mana shu holatda ko'rinadi. Endi yengimizning ikkinchi tarafini ham qo'shib tikib olamiz. Mana ko'ylagimiz yenglari qo'yilib tayyor bo'ldi. Endigi ishimiz yengdan boshlab to ko'ylagimizni etagigacha yonchoqlarni qo'shib tikib chiqishga. Mana ko'ylagimizni har ikkala tarafini ham yonini tikib oldik. Ortiqcha iplardan kesib, tozalab tashlab. Endi ko'ylagimiz etagidagi balanini qo'yishni boshlaymiz. Esingizda bo'lsa, avvaldan ignachalar bilan ikkalasini bir-biriga qo'shib yopishtirib chiqqandik. Endi mana shuni xohlasangiz qo'lchoq bilan, xohlasangiz bulavkadan foydalanib aylantirib qo'yib chiqishingiz mumkin. Xohlasangiz prямой машина bilan tikib tashlashingiz ham mumkin. Men har ehtimolga qarshi avval ignachalar bilan qotirib oldim, keyin mashina bilan tikdim.
Mana ko'ylagimizning etak qismini ham ulab chiqdik. Endi qo'yib chiqqan ignalarimizni olib tashlab, oshiqcha iplardan tozalab chiqamiz. Mana ko'ylagimiz deyarli tayyor. Etagidagi valani mana shunday ko'rinishga ega bo'ladi. Endi oldidagi mana bu tugmachalar qo'yiladigan joylariga chiroyli qilib bezaklarni berishimiz mumkin. Ko'ylagimiz etagini aylantirib buklab chiqamiz. Navbatdagi ishimiz ko'ylagimiz oldi stoyka yoqali edi, lekin mijoz stoyka yoqali bo'lishini xohlamadi. Mana shu joyiga mana bunaqa bezak qo'yishga qaror qildim, chunki rezinkali bemalol bosh kirib chiqishiga xalaqit bermaydigan, ochilishi kichkinagina bo'lsa ham zamoksiz qulay ko'ylak bo'lish uchun avvaldan rezinkali bezagimiz tikib chiqdim, teskari tarafdan ustidan zigzagli chok bilan yaxshilab bostirib tikib chiqdim. Mana ko'ylagimizni oldi ham tayyor. Mana shunday chiroyli holatga keldi. Endi ko'ylagimizni chiroyli qilib yaxshilab oxirgi dazmol ishlarini bajaramiz. Mana shu joyga ham sizga tushunarliroq bo'lish uchun tugmalar qo'yib ko'rsatishga harakat qildim. Xuddi rasmdagidek. Hamma choklarni chiroyli qilib dazmol qilamiz. Mana shunday qilib bugungi videoyimiz ham nihoyasiga yetdi. O'ylaymanki, sizlar uchun foydali bo'ldi. Bu videodan nimadir yangi bilim o'rgangan bo'lsangiz, men juda ham xursandman. Kelasi videolarda yana bundan ham chiroyliroq, bundan ham qiziqarliroq fasonlarni bichib, tikib ko'rsatib berishga harakat qilaman. Kelasi videolarda ko'rishguncha Allohga omonat bo'linglar.